Assalomu alaykum, kanal obunachilari. Agrotexnika ishqibozlari minib ko'rsat. Frezasini ham ishlatib ber, frezasini ham. Bu frezalarni ham ishlatib, tayyor holatda mana akamlarga berib yuboryapmiz. Frezalar ishlash jarayoni. Bo'ldi. Bo'ldi, ishladi. 11.05 imizda ko'pchilik so'rayapti, qimmat deyapti. Akalar, bu katta. Narigilardan ancha korobka motorigacha katta kelgan. Shu mana rollari ham, o'zlari ham ancha богатый. Nimasigacha baquvvat. Akkumulyatorigacha katta akkumulyatordan qo'yilgan, mana ko'rishlar mumkin. Xudo xohlasa, kimga shunaqangi mini traktorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Qo'qondagi Saxiy magazinimizga mana videoni tagida nomerlarimiz ham bor. Murojaat qilaverasizlar. 1.20lik frezasi bo'ladi.